Dunyoga mashhur Porto Joro atirlarimizdan biri. Bu atirimiz mashhurlik bilan birgalikda hidiyam judayam o'ziga maftun qiladigan atirlarimiz. Buni narxi, xudo xohlasa, 348 ming bo'lib chiqyapti. Скидка narxida, qizlar, qo'limda наличие da bor. Judayam zo'r, hidiyam uzoq vaqt turib beradi. Bu 50 ml, qaranglar, hajmi ham unaqa kichkina emas. Va yana qo'limda наличие da olcha hidli гель для душ hamda krem parfum набор imiz bor. Bu набор imiz, qizlar, 55 mingdan bo'lib, 110 ming bo'ladi ikkita набор. Bu hozir yana dushanba narxi ko'tariladi. Qo'limda наличие da bor bo'lgani uchun sizlarga shunaqa narxga beraman. Hozir Telegram ссылка qoldiraman. Личка mga murojaat qilsanglar, доставка larni chiqarib beraman, qizlar. Bu уже uchinchi marta, adashmasam, sotishim. Boshqacha hidlilari ham bor buni. Har xil bergamotlisi bor. Mana, qizlar, bergamot hidlisi hamda черный перец, ya'ni achchiq qalampir, qora qalampir hidlisi bor. Hamda vanilla va cherry hidlari bor. Buni to'rt xili bor, qizlar. Shunaqa hidlari zo'r. Hid o'tkir bo'lgani bilan unaqa yoqimsiz o'tkir emas. Judayam zo'r, qizlar. Kremlari ham ayniqsa badaninglarda shunaqa hidi uzoq vaqt turib beradi. Aromia seriyamizni uyimizga aromat keltiruvchi seriyamizdan ham bor. Mana, sizlarga relaks beradigani bor, antistress beradigani bor, baxt, energiya beradigani bor. Qizlar, shunaqangi zo'r, narxlari ham скидка narxda hozir. Bemalol ulgurib qolsanglar bo'ladi.